Çünkü ben PFL'li Magomedov paytiyem tanki kıyamı, Aman Gafurov paytiyem tanki kıyamı. Mesela Masharipov masalını alayım. Unga uyoqda ishonish yapıyor, unga katta lavozimni berish yapıyor. O'zbekiston u kerak emas bo'lib qoldi. Ertaga Paxtakordan hokimiyat voz kechsa, futbol federatsiyasi puli ham yetmaydi, kuchi ham yetmaydi. Bo'pti, var boru, men xato qilsam ham var tuzatib beradi xatomni. Big name, big money, big mistake. Cooper bu mablag' bo'yicha, oyliklari bo'yicha jahondagi o'sha jahon chempionatiga chiqqan 32 ta jamoada 10likka kirishi mumkin. Lekin shaxsan men uchun Shamurodov, Nashatskix, Shvashkvilinga to'g'ri kelmaydi, teng kelmaydi. Balki Mirabrovga shunisi yoqmagandir. Men uchun bu qorong'i. Va o'shandan keyin menga rasmiy bo'lmasa ham taqiq bo'lgan. Hattoki meni Qatardan ishdan olib tashlashi ham qilmoqchi edi. Yo, sen Ramzan Qodirov bilan selfie qilasan, yo, bu bilan selfie qilasan deb afsuski Umid Ahmadjonov davrida juda pasayib ketgan avtoritetimiz. Afrika jinoiy ish ham ochmoqchi edi, o'sha administrativ ish ochmoqchi edi. Diyor Mamxo'jayev. Okay.